Bittasi do'zaxga tushib qolibdi. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Bunda borsa bittasi haligi qozon qaynab yotganimiz, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya, bu yerda yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor desa, bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonning usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ye, bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Ye debdi. Qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol aytgan, nazoratchimi u bu yerda? Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, o'ntasi oyog'idan tortadi. Ana shunaqa achchiq latifalar bor biz haqimizda. Bittasi do'zaxga tushib qolibdi. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Bunda borsa bittasi haligi qozon qaynab yotganimiz, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya, bu yerda yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor desa, bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonning usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ye, bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Ye debdi. Qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol aytgan, nazoratchimi u bu yerda? Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, o'ntasi oyog'idan tortadi. Ana shunaqa achchiq latifalar bor biz haqimizda. Bittasi do'zaxga tushib qolibdi. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Bunda borsa bittasi haligi qozon qaynab yotganimiz, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya, bu yerda yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor desa, bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonning usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ye, bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Ye debdi. Qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol aytgan, nazoratchimi u bu yerda? Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, o'ntasi oyog'idan tortadi. Ana shunaqa achchiq latifalar bor biz haqimizda. Bittasi do'zaxga tushib qolibdi. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Bunda borsa bittasi haligi qozon qaynab yotganimiz, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya, bu yerda yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor desa, bu yerda ruslar debdi. Yer qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonning usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi buncha baland emas emish. Ye, bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi.